Foyda mana buni qara. Rost egasim, piton ilonni terisi jigar, haqiqiysi. Uyalmaydi. Mana rost egasim, Swarovski toshli. Bunda nima qilishadi desangiz, gilamga ekan. Gap yo'qmi jigar? Aytgancha O'zbekistonda zo'r yengillik, mana shu hamma gilamlarni, sak gilamlari tomonidan chiqarilganlarni optim narxida, ya'ni ishlab chiqaruvchidan olsangiz bo'ladi. O'rtada hech qanaqa diller bo'lmasa-ga, bu degani 40-50% siz arzonga olasiz degani. Sak gilamlari bilasizlar, juda katta kompaniya, O'zbekistonning hamma joyida to'chkaligi bor. Yana eng qizig'i, shu yerda o'zida uyda chiqmasdan turib, gilamni ko'rib, narxi bilan tanishib, xohlasangiz uyingizga podbor qilib sotib olsangiz bo'ladi, jigar. Eng qizig'i, Toshkent bo'yicha dastavka ham tekin. Butun respublikada hamma joyda rasmiy do'konligi bor, boshqa viloyatdan olsangiz ham bepul dastavka. Eng qizig'i, butun O'zbekiston bo'yicha narx hamma joyda bir xil. Lekin men gilamni ko'rib maza qildim-da. Haqiqiy gilamni 4K formatdagi desa ham bo'ladi, borku. Bu gilamni chiqarib, sak gilamlari yangi darajaga ko'taribdi gilam sohasini. Bu haqiqiy daraxt tolasidan qilingan ekan. Gap yo'qmi? Siz ham mabodo mana shu gilamlarni xilini, dizaynini ko'rmoqchi bo'lsangiz, narxlari bilan tanishmoqchi bo'lsangiz, mana shu pastdagi silga shunday olib olsang, batafsil bilib olasiz.